Keyingi savol, Farg'ona tumanining Vodil qishlog'ida bir necha yildan beri giloslarga qurt tushyapti. Dori sepsak ham tushmoqda. Maslahatingiz uchun oldindan rahmat. Qurt tushish muammosi bor ekan. Gilosni o'zini mevasiga tushadigan qurtlar bor. Uni erta bahorda kurtak uyg'onmasdan turib, birinchi ishlovlarni beriladi. Keyin guldan guldi tashagandan keyin zahar, nuril yo karate ya qandaydir haligi mutaxassislarni o'zim bilan haligi shu agronomlar bilan maslahatlashib turib, sepilsa, o'z vaqtida sepilsa, u qurt narsa bizda ham tushadi. Lekin oldini olib, biz oldinroq harakat qilib dorini sepamiz, u narsa to'xtaydi. Bizda ham bor, bitta ikkita bunday qurt tushadi, o'sha gilosni o'ziga tushadi, qurtlab ketadi bu. Bu haligi yaroqsiz bo'ladi. Bu narsani haligi bir qo'rqinchli joyi, boshqa joyi yo'q. Faqat o'sha o'z vaqtida agrotexnik qoidalarga amal qilgan holatda dorilar sepilsa, bu narsa oldini olsa bo'ladigan narsa bu.